Assalomu alaykum do'stlar, siz Atech Uz kanaldasiz. Bugungi video darsligimizda sizlar bilan silovlar haqida gaplashamiz va o'rganamiz. Undan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang do'stlar. Savollaringiz bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Endi darsligimizga qaytamiz. Ekranimizga qaraymiz do'stlar. Siz ko'rib turibsizki, bu yerda veb saytni page tuzilib chiqilgan, ya'ni montaj qilingan. Bu yerda xatti-harakat yonda slaylarda ajratilib montaj qilib chiqilgan. Misol uchun keling, ushbu qizil rang ham Adelni bitta slayda turibdi. Mana do'stlar, shu tariqa montaj qilingan ushbu rasmimiz. E'tibor bering, har bitta harakat, misol uchun foydali shirin taom matni ham, ya'ni teksti ham Adelni bitta slayda turibdi. Yo'qi bo'lmasam, keling ushbu nimamiz ham, grafikamiz ham Adelni bitta slayda turibdi, ya'ni pastga qaradigan bo'lsak, ya'ni har bitta nimani ustiga, rasmni ustiga bosadigan bo'lsak, ushbu slaymizni bu yerda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun keling, ushbu kulrang rasmni ustiga bir marta bosamiz va mana bu yerda to'g'ridan to'g'ri bizga ko'rsatib turibdi ushbu Adelni slayda. Bu yerda bir necha slaylardan foydalanib bitta workpage, ya'ni rasm dunyoga kelgan. Mana shu yerda yonda slaylar bilan ishlaymiz. Agar sizda slay oynasi mavjud bo'lmasa, buni topish qiyin emas. Shunchaki okno bo'limiga o'tasiz. Agar dastur sizda ingliz tilida bo'lsa, Windows deb yozilgan bo'ladi. Okno bo'limidan bizda slay oynasini tanlaymiz. Ya'ni uni F7 klaviaturasi orqali ham amalga oshirsak bo'lar ekan. Slay ustiga bir marta bossangiz, agar bizda slay oynasini bu yerda ko'rsatadi. Keyingisi, keling bitta yangi fayl yaratamiz. Sazat endi bunga, misol uchun keling bitta yangi slay yaratish uchun mana bu yerda novi slay ikonchasi mavjud. Ushbu ikonchani ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, ko'rib turganingizdek slay 1 deb уже avtomatikga o'zi nom berib bizda slay ochib oldik. Yoki bo'lmasa bir necha slaylarni ham ochsangiz bo'ladi, уже bular tartib raqam bilan belgilanib ketaveradi. Buni hozircha orqaga qaytamiz. Keling, birinchi slaymizga misol uchun biror narsa chizamiz. Buning uchun bizda mana do'stlar, endi ozgina instrumentimizni ozgina kattalashtiramiz va bu yerdan rangini belgilaymiz. Qaysi rangda bo'lsa, keling qizil rangni tanlaymiz va bir marta bosamiz. Keyin ikkinchisi slayimizga qaratamiz, yana bitta slay ochamiz va ushbu slayga salgina kattaroq qilamiz instrumentimizni va bu yerdan rangini belgilaymiz. Misol uchun keling ko'k qilamiz, buni bosamiz. Endi uchinchi slayimizni yaratamiz do'stlar. Mana keling, buni ham ozgina kattalashtiramiz va bu yerdan sariq rangni keling tanlaymiz. OK tugmasini bosib, yo'q, ozgina kattalashib ketdi. Mana do'stlar, ushbu rasmda ko'rib turganingiz 3ta nimamiz 3ta slayga ajratilgan, ya'ni ushbu slayni mana bu yerdan ko'rintirmay qo'ysangiz ham bo'ladi, vaqtinchalik yopib tursangiz ham bo'ladi. Yoki bo'lmasam bu yerda vid deyilyapti, ya'ni agar slayni qidirmoqchi bo'lsangiz, ya'ni shunchalik ko'p slaylardan foydalansangiz, agar bu yerda poisk berib topsangiz ham bo'ladi. Misol uchun effektlarni biz ko'rishimiz mumkin, yoki rejimdagilarni, yoki attribut, barcha smart obyektlarni bu yerda ko'rishimiz mumkin, yoki vibrano desangiz, agar chiqib kelaveradi. Hozircha vidda turgani ham ma'qul, chunki bizda 3ta slay mavjud, boshqa turdagi slaylar esa yo'q. Siz ishlasangiz, sizda chiqib kelishi mumkin. Keling endi ushbu nimamizdan foydalanamiz. Bu slaylarimizni yuqoridan nastroykasini ko'rishimiz mumkin. Agar buni ustiga bosadigan bo'lsak, agar ya'ni qizil rangni bir nima desam ekan, ustiga bir chizib ham bo'lmaydi. Yo, faqatgina ushbu slaymizni ustiga chizsa bo'lar ekan, ya'ni mana shu slayga bor rasmdagilarni ustida montaj qilsak bo'ladi. Misol uchun keling, hozir prosta rangini o'zgartirib ishlashni o'rgataman. Keling, ochiq rang qilamizda. Mana do'stlar, shu tariqa faqat slaymizni ustiga chizilyapti. Agar ushbu slaymizda yana biron bir matn bo'lganda edi, o'sha nimamizda ham
o'zgartirish kiritsak bo'lar edi. Keling, mana shu sloyga yana bitta nuqta chizamiz. Misol uchun qulfdan ochamizda, ozgina kattalashtiramiz buni. Ya'ni endi mana havo rangdagi bilan sariq rangdagi aylanamiz. Ushbu sloyga tegishli bo'ladi. Endi ushbu sloyimizni mana bu yerdan quflab qo'yamizda. Faqatgina mana shu sloyga mavjud rasmdan montaj qilamiz. Ya'ni ustida ishlaymiz demoqchiman. Keling, rangini endi o'zgartiramiz yana aniqroq ko'rinishimiz uchun mana. Do'stlar, shu tariqa ishlasa bo'ladi. Ularni ustida faqatgina shu rasmda, ya'ni shu sloyda mavjud rasmning ustida qayta ishlasa bo'ladi. Mana bunda esa ishlab bo'lmaydi. Do'stlar, faqatgina bunda. Keyingi nastroykamiz esa bu buni ustiga bosadigan bo'lsak bir marta sloylarimizga chizib ham bo'lmaydi. Nima desam ekan, mana shu instrumentdan foydalanib bo'lmaydi ushbu nomimizda. Ya'ni boshqa bir rasm montaj qilayotgan vaqtingizda mana shu instrumentni, ya'ni noxolisdan chizib yubormaslik, buzib qo'ymaslik uchun ushbu nimaqadan nastroykasidan foydalansak bo'ladi do'stlar. Ushbu nastroykadan olib qo'yamiz. Keyingi nastroykamiz esa siljitib bo'lmaydi. Ko'rib turganingizdek mana yashil rangdagi, misol uchun mana faqat yashil rangdagisini quflab qo'yamiz. Misol uchun keling, ko'k sloyni ham quflaymiz. Ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, mana do'stlar, faqatgina sariq rangni va orqa fonni siljitib bo'lyapti, lekin ko'k bilan yashil rangdagi nimalarni siljitib bo'lmayapti. Shuning uchun bu qulfda turibdi. Quflab qo'yib ishlasak ham bo'ladi, joyini siljitib yubormaslik uchun. Keyingisi do'stlar, bizda sariq qulf bor. Obshi quflab qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana do'stlar, sariq rangni olib keladigan bo'lsak, qimlatib ham bo'lmaydi, boshqa ham o'chirib ham bo'lmaydi. Hatto misol uchun chap tumani bosib o'chiraman desangiz ham o'chirib bo'lmaydi, chunki bu qulfda turibdi. Shu tariqa ishlasa bo'ladi. Yuqoridagiga e'tibor beradigan bo'lsak, ushbu instrumentimiz, ya'ni nastroykamiz filter delay pikselni sloya deyapti. Ya'ni ushbu filter sloylar ko'p bo'lsa, agar ushbu filterdan foydalanishimiz mumkin, ya'ni pikselni sloylardan qidirishda foydalanasiz. Mana shu filterga oid sloylar sizga mavjud bo'lsa, agar topishingiz oson bo'ladi. Yondagisi do'stlar, bu filter delay corrector yushi deyapti, ya'ni mana shu filterga oid sloylarni qidirishda yordam beradi, topishda tez topib olasiz. Keyingisi text, bizda sloylarimizda bironta text yo'qligi uchun bu yerda sloylarni ko'rmaymiz. Keyingisi bu montajni oblastga doir nima, keyingi darslarimizda bu bilan ko'rishib tanishib chiqamiz. Keling, endi sloylarni yaratishni o'rganib chiqamiz. Sloylarni yaratish uchun bu yerda sloy nimasi ham bor bo'limi. Bu yerdan novi okno, ya'ni sloyni tanlaymiz, yangi sloy yaratishimiz mumkin va sloyimizga nom bersak ham bo'ladi do'stlar. Misol uchun keling, attach us deb nom beramiz. Siz ham o'zingiz xohlagan bir nomni bersangiz bo'ladi. Ha, bu yerda esa do'stlar, sloylarni ranglarga ham ajratib ko'rsatsa bo'ladi. Ya'ni ishlash jarayonimizda adashib ketmaslik uchun bizga ushbu funksiyasi qo'l keladi degan umiddaman. Rejimni tanla deyapti, bu yerda xohlagan bir rejim tanlasa bo'ladi. Bunga normalniga turgani ham mumkin. Agar ushbu funksiyadan foydalanishingiz kerak desalaringiz, mana bu yerdan ham ishlasa bo'ladi buni do'stlar. Shuning uchun bu o'rtacha normalniga turaversin, keyinchalik ishlasangiz bo'ladi. Va misol uchun keling, krasniga belgilaymiz va OK tugmasini yaratamiz. Ko'rib turganingizdek qizil rangdagi sloylar mavjud bo'ldi. Ushbu sloyga ham nima uchun sloydan kirib nom bersak bo'ladi-yu, bularga nom berib bo'lmaydimi degan savol ham tug'ilishi mumkin. Bu yerdan ham yaratgan sloyimizga nom bersa bo'ladi. Keling, bitta yangi sloy ochamizda. Yonda, ya'ni matnning ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, yo'q do'stlar, ikki marta bosadigan bo'lsak, mana shunday sloy 4 nomini almashtirsa bo'ladi. Keling, misol uchun sloy deb yozamiz. Sloylarga nom bersangiz ham bo'ladi. Buni ham misol uchun keling, 3 ta 4 ta sloyni bitta papka qilib qo'ysak ham bo'ladi, ya'ni adashib ketmaslik uchun. Keling, misol uchun 3-chi sloyimiz tura qolsin. 2 1
va sloy deb nomlangan sloyimizni bitta papka qilamiz. Ya'ni chap tugmani bosamiz, belgilab chiqqanimizdan keyin va bu yerda gruppa sloy deyapti. Ya'ni bularni mana papka qildik. Papkaga ham nom bersa bo'ladi, papkalarni ham ranglarga ajratsa bo'ladi. Keyin o'zingiz nom berib, o'zingiz ranglarga ajrata olaverasiz kerak bo'lib qolsa. Mana bizda OK tugmasini bosamiz. Mana shu tariqa ishlasak ham bo'ladi sloylar bilan. Yoki bo'lmasam bu yerdan duplikat gruppa deyapti. Ya'ni ushbu ya'ni mamizni papkamizni duplikat, ya'ni nima desam ekan, yarlik, ya'ni kopiyasini ko'chirsak ham bo'ladi. Ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, xuddi shu turdagi kopiyani ko'chirib oldik mana do'stlar. Mana hozir ko'rib turganingizdek ikkita ajratildi bular. Yoki bo'lmasam buni udalate qilishimiz uchun ushbu sloyni ustiga kelasizda chap tugmani bir marta bosib, bu yerdan udalate gruppa qilasiz. Yoki hozircha udalate gruppa qilamiz. Tolka gruppa, faqatgina gruppa deyilyapti bu yerda. Mana do'stlar, faqatgina biz nimani udalate qiyordik, papkamizni udalate qildik, lekin ichidagi sloylar turibdi do'stlar. Agar sloy bilan birga udalate qilaman desangiz, buni ham iloji bor. Buning uchun gruppani ustiga chap tugmani bosamiz va udalate gruppani tanlaymiz. Bu yerdan esa gruppa i sodržimoy tanlasak, agar ichidagi narsalar bilan udalate bo'lib ketadi. A tolka gruppa desangiz, faqatgina papkani o'zi udalate bo'ladi. Keyingisi, keling ushbu sloylarni misol uchun papkadan chiqarishimiz uchun esa bizga mana bu yerda raz gruppa sloy bor, ya'ni papkadan chiqarish. Mana do'stlar, papkani olib tashladik, faqatgina sloylarni o'zi qoldi. Agar ushbu sloylar bilan yana chap tugmani bosib общий связ sloy qo'ysangiz ham bo'ladi, ya'ni связ sloy qiladigan bo'lsak, agar faqatgina связ qilingan sloylarni bir vaqtni o'zida ishlatsa bo'ladi, ya'ni harakatga keltirsa bo'ladi yoki bo'lmasam joyini sal o'zgartirsa bo'ladi. Faqatgina связga kirgan sloylarni harakatga keltiramiz. Sariq sloyni kiritganimiz yo'q, shuning uchun sariq sloy harakatga kelmayapti. Buni adelni o'zini harakatga keltiramiz. Buni esa общий связ qilganimiz uchun faqatgina 3 ta sloy harakatga kelyapti. Keling, misol uchun 4 talasini ham, sariqni ham, yashilni ham, ko'kni ham связ sloy qilamiz va 4 tala nimani ham joyini bir vaqtimizda birdaniga boshqarsak bo'ladi. Yoki bo'lmasam ularni общий bitta sloyga qilishimiz uchun bu yerdan ushbu funksiyasini tanlaymiz. Ustiga bosadigan bo'lsa agar, mana do'stlar, bu yerda sloylarni bistri ekspert, ya'ni tezkorlik bilan ekspert qilsak ham bo'ladi. Eksportirovat как, ya'ni qayerda saqlanib qilishimiz ko'rsatyapti. Montajni oblast i sloy deyapti, ya'ni montajni oblast bilan ishlasak bo'ladi. Sazat admin связ sloy deyapti, ya'ni boya связ sloy qilganlarimizni do'stlar bu adminga qilib tashlaydi, orqaga qaytaramiz. Mana bu yerdan yana o'zi adelni bo'ldi do'stlar. Nima uchun ikkita yashil birdan harakatga kelyapti-ku desalaringiz, bu savolni bersalaringiz bo'ladi, chunki bitta sloyda joylashganligi uchun harakatga kelyapti. Keling, keyingisi sloyni chap tugmasini bosamizda bu yerdan do'stlar общий sloylarni bitta sloyga aylantiramiz, ya'ni bitta ko'rinishga kelamiz. Bu yerdan esa ana buni ustiga bosadigan bo'lsak, abdenit sloy ustiga bosamiz va bular hammasi bitta sloy ko'rinishiga keldi do'stlar, ya'ni hammasi bitta sloyga jamlandi. Shu tariqa ishlasak ham bo'ladi. Bu ushbu sloyimizni udalate qilib tashlaymiz va keyingisi sloylarga rang bersak bo'ladi. Bu yerdan ham mana красный, ya'ni adashib ketmasligi uchun o'zingiz har bitta sloyga adelni rang berasiz. Bu ranglardan ko'pincha web dizaynerda ishlaydiganlar, grafik dizayner, web dizayner, shu reklama bannerda yasashda ko'p ishlatsa bo'ladi ushbu ranglardan, ya'ni adashib ketmaslik uchun. Mana do'stlar, sloylarga ham bag'ishlangan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar darsimizda kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, qaysi joyda, qayerida bu kamchiliklarni kommentariyada aniq tiniq qilib yozishingizni so'rab qolaman. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.